Ko'rib turganingizlar, Nexikning zastonkasi bo'ladi. Shu darajada qorayib ketmaslik uchun vaqtli tozalab turinglar. Mashinamiz texoda turmayotgan bo'lgan, o'z-o'zidan o'chib qolayotgan bo'lgan. Ochsak shu ahvol. Mashina yurmay qolishligi ham, umuman yurmay qolishligi ham shunga ham bog'liq bo'lishligi mumkin. Buni kichkina teshiklari bo'ladi. Bu ash kichkina teshikka to'g'ri kelib qolsa, mashina umuman yurmaydi. Xudo xolasa buni cho'tka qilib tozalab, mashinani soatda ishlaydigan qilib beramiz motorini. Bu yoqni ham ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqib, kelarasizlar, chiroyli qilib ishlarni bitirib beramiz.